Kaç lira neken bu? 50 milyon. 50 milyon soma, 2 tane 100 milyon. Biz öyleki 2 yeter. 2022 yılı ham yakınlanıp bormoqda. Bayram yakın. Bugün bazarlarda ham odamlar iki barabar köproq. Xoş, ular bayram dasturxoni uchun necha pul sarflamoqchi? Ular narx navolardan rozimi? Odamlarga, yurtdoshlarimizga mikrofon tutamiz. 70 prodayut, a napisano 55. A где было? Вот там, вот здесь 60 продают, а на 70 дают. Почему так? Как-то надо решить эту проблему. Мы пенсионеры, много не получаем. Как так можно с этим обращаться? Чизанса болады. Розыма. Яңгер ең арзан базар. Негадей заңгетаданам келады о, базар қыган. Халықта пұл бөтін ақнава хамас жойда. Масанды ба, неге халықта пұл ел? Yani nahrumu her ilgide aş kemi iş hesabı var. Devletin mesmesi bu. Bu hal dünya bu işi böyle bir nerede aşıkla aş yap aş edin yani aş uğradı. Yakışı nahrı olmaz hazırca yakışı kustimasın. Nahrlardan razı mısınız bugün günde? Nahrlar yakışı kuda geçiyor yakışı. Ben hemen nasıl bar sirap gerçelik hemen nasıl yeter. Вообще базар дорогой. Немножко надо делать все дешево как-то. Что вот келлеги болады, и на вот келлеги болмейді. Озы нахлардан разы мысыз бүгінге? Болады, yaxshi. Yomon emas. Xalq xavotir yomon emas. Juda ham chiroyli. Elga xizmatlarimiz yaxshi. Mana Narigbetda yashaymiz, bir qadam bozor. Bayram oldi hamma narsa oza, tegida aslida doim arzon. Bu yil yangi yil dasturxoni uchun necha pul sarflamoqchisiz? Ketganichida. Misol uchun siz oilangizga necha pul sarflab bayram qilasiz? O'zi bayram qilasizmi? Ha, qilamiz. 500 ming, 600 ming atrofida ketadi. Ancha. Necha pul misol uchun summa? 4 million. 4 million. Ha. Nimalar olasiz 4 million? Hamma narsa olaman. Go'shtdan boshlab, kalbasa, malbasa. Har kim o'zining sharoitiga qarab. Misol uchun summa? 500 ming, 1 million ketishi mumkin. Oilaviy sharoitiga qarab to'ldiraveradi dasturxonini. Ya, olsangiz milliardga tushiradi. Me'yorda qilsangiz har kuni kunlaringiz o'taveradi. Hamma uchun tegiga qarab xarajat qiladi. Kimdir oldini oladi, kimdir mindirog'ini oladi. O'ziga qarabdi. Uni o'ylab ko'rmayman, bolalarim sarflaydi hammasi. Bu yil yangi yil bayram qilmoqchimisiz? Yo'q. Yo'q. Nima qilaman men? Undan ko'ra o'sha yetmagan joyga kontraktga to'layman. Imkoniyat darajasida qilamiz-da endi dasturlarni. Esrobon bo'lish kerak emas. Darmanlik qilsamiz. Abi 300 bin keder. Özümüz oylamız değil de özümüz sar kameramız. Bu şekilde şey bol adı. Turt, napit kep, de salat olsa bol yeter. Kaç keder şu? Ne bol? 100 bin 200 bin turt olsa salat az gine. Napit kele bol. 200-300 keder. 500 nar bir. 1 milyon hem yetmiydi. Katta oyli. Oyli katta. Oylamız ki bitkidir de 500-600 bin atrafıdan maklamız. Turt portlar bilen 1 milyon gen barı kolay. Karvonga qarab ish qilinadi. Bu narsa ro'zg'or. Hali o'ylab ko'rmadim. Yangi yil bayrami uchun necha pul sarflamoqchisiz dasturxon uchun? Nasib qilgan. Misol uchun siz oilangizga necha pul sarflasangiz dasturxon to'ladi. Siz oilangiz hamrovida. Yo'q, yo'q, 1 million bo'lsa kerak. Endi cho'chagimizga qarab. Bizga 300 ming ham to'ladi. Boriga qilamiz. Bayramga ro'zg'or necha pulga tushadi taxminan aka? Bilmadim, endi bilmadim. Endi avvaldan bor Allohni o'zi biladi. Oladigan ne'matlarimiz juda ham ko'p. Daholisi farzandlarimizni, nabiralarimizni oldiga noz ne'matlardan bisyor qilib qo'yishimizni o'zimizni vazifa deb bildik. Yangi O'zbekistonimizni Xudo xolasi 23 yil chiroyli kutib olish uchun oilaviy bayram qilib nishonlaymiz. Xudo xolasi. Nech pul sarflaysiz misol uchun? 100 ming bo'lishi mumkin, 200 ming bo'lishi mumkin. Aytamanki, olaman siz juda ham mana qarang noz ne'matlarni qarang ko'pligini. 5 ta bola, 9 ta nevaram bor. 63'ga kirdim, cholim 70'ga kirgan. Necha pul sarflaysizlar yangi yil dasturxoni uchun sizlar bu yil sarflamoqchisizlar? 1,5 million shu atrofda. Hisoblamaganman hech. Endi sizga aytsam, men bolalarim qiladi. Nakriti dasturxonda o'tiramiz, duo qilib bo'lajonim. Endi 300 so'ringiz ketadi. 300 so'ring ketadi. Yengilroq bo'lsa-da. Qancha ko'p bo'lsa shuncha ko'p ketadi. Masalan, 1 millionmi? 1,5 millionmi? Zo 1,5-2 million sarflayman.